Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, yana bir navbatdagi xonadonimizni asfaltlarni bosib tugatdik. Xizmatimiz vodiy bo'ylab bo'ladi. Mana shunday xonadonlarga va ko'chalarga asfalt bosish xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomer qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunday 1 yil kafolatli qilib, Farg'onani mayin asfaltidan 1 yil kafolatli qilib, saqchlarni ham zo'r qo'shtirib, xudo xohlasa chiroyli qilib olib kelib beramiz. Asfaltimizga 1 yil kafolat bo'ladi. Bosilishi ham xudo xohlasa zavod hisobida bo'ladi. Qanaqasiga desalaring, har bitta odam o'zini ishini mutaxassisi, bittasi ikkinchisini ishini qilmaydi. Bittasi misol uchun aravada olib kelib beradigan bo'lsa, ikkinchisi yayadi, uchinchisi katoyda ishlaydi, to'rtinchisi vibratorda ishlaydi. Xuddi shunaqa bo'ladi. Bitta odam ikkinchi odamning ishini qilmaydi. Har bir odam o'zini ishini har kuni qilgani uchun professional bo'ladi va chiroyli qilib, tekis qilib mana shu holatda asfaltlarni bosib bitirib beramiz. Kimga mana shunday 1 yil kafolatli, tekis sifatli asfalt xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomer qoldirib qo'yapmiz. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, xudo xohlasa narxini zo'r qilib beramiz. Telefon qilsalaring manzilga qarab разница qilib qolish mumkin. Chiroyli qilib narxlarni xudo xohlasa xizmatlarni bitirib beramiz. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib.